ma'naviyat bo'lmagan joyda ma'nisiz hayot bo'ladi, ma'nisiz jamiyatga aylanamiz. Shuning uchun iltimos, men doim aytaman, hamisha shu ta'lim-tarbiyani bog'chadan boshlash kerak, to'g'ri, oiladan boshlash kerak, lekin boshqa bir vaziyat bo'lsa-chi, ota-onani o'zi tarbiyasiz bo'lgan bo'lsa-chi, unda nima qilish kerak? Demak, jamiyat tarbiyalash kerak. Demak, o'sha bog'chalarda, maktablarda jamiyat o'zini o'ylaydigan jamiyat, bugunini, kelajagini o'ylaydigan jamiyat, bugun hamma narsani qilish kerak va xususan san'at va madaniyat. Umuman inson tarbiyasi, inson qalbini tarbiyasi bu hamisha bosh vazifa bo'lgan. Hamma uchun, adabiyot uchun-ku bu so'zsiz. Shuning uchun kino, multfilmlar bu eng yaxshi vosita ertaklar. Nima uchun buvilarimizni, dodalarimizni, bolalarimizga ertak aytib katta qilishadi? Chunki o'sha hamma tushunchalar o'sha yerda jamlanadi, o'sha yerda bolani qalbiga qo'yiladi. Yaxshi multfilm ham bu yaxshi ertak. Yaxshi kinofilm ham bu yaxshi ertak. Ana o'sha biz ko'p aytamiz, endi sovet paytini qo'msash emas, lekin ochib aytish kerak. O'sha yerda kamola bor. Qanday bo'lib filmda xorishi uzr, mana sizga aytaman, o'sha yaxshi filmlar, yaxshi filmlar bor, o'ta g'oyasi bo'lgan. Bordim ham o'sha haqiqat g'alaba qozmagan yomonlikning, yovuzlikning ustidan. Bolalarimiz ham shunday yaxshi narsalar asosida sifatli ishlab chiqarilgan, professional ishlab chiqarilgan narsalar asosida tarbiya qilish kerak. U hozir masalan so'nggi 5 yil ichida eng oxirgi film Qora qizi ertagi bo'ldi. Bolalar uchun bu nima degan gap? Bu doim oqsaydi. Hammamiz aytamiz, bolalarimiz biz uchun birinchi o'rinda, bolalar masalasi ustuvor masala, lekin amalda multfilmlarimizning ahvoli undoq bo'lsa, filmlar umuman suratga olinmayotgan yoshlar va o'smirlar uchun hech narsa qilinmayapti. Pul ajratilyapti. Butun umr kinoga pul ajratilgan. Butun umr kinoga katta e'tibor bo'lgan. Chunki hozir bu ta'sir qilishning eng yaxshi, eng oson vositasi multfilmlar hamda kinofilmlar bo'lgan. Mana bolalar kino mahsuloti muammo yechim va istiqbol bo'lish kerak. Agar u yechimi qanday bo'lishiga qarab, uning istiqbol, yechimi uning istiqbolini belgilaydi aslida bunday olib qaraganda. O'shaning uchun uni yechimlari haqida ham gaplashib ko'raylik. Bu yerda chiqarib faqat yomonlash emas, tanqid qilish kerak. Tanqidda hech kim qo'rqmaydi. Tanqid bo'lmagan jamiyatda rivojlanish bo'lmaydi. Menga ham tanqid yoqmaydi, menga ham og'ir botadi. Kimga og'ir botmaydi tanqid? Lekin odam o'z ustida ishlash kerak va xulosani to'g'ri xulosalar chiqarish kerak nazarimda. Tanqidsiz mumkin emas. O'shaning uchun tanqidni eshitib bilish ham bu madaniyat, bahslashib bilish ham bu madaniyat. Dialog olib borish o'zi ham bu madaniyat. Shuning uchun madaniyatli inson bo'laylik. Agar bizga rostdan ham kinoni buguni ertasi befarq bo'lmasa, kelinglar, ochiqchasiga gaplashaylik. Nima qilsak, qanday takliflar kiritsanglar, chunki bu yerda juda bir puxta ishlangan, chuqur o'ylab qilingan konsepsiya bor. Mana ochiq aytaman, men hozir bu yerda sinov muddatini o'tayotgan matbuot kotibiman. Mening ham taqdirim hali noma'lum nima bo'lishi, lekin mendan oldin bu ishga qo'l urgan odamlar bor. Mutaxassislar qildi bu ishni, konsepsiyani tanishib chiqdim. Agar shu ishlarni 80% amalga oshsa, shunaqa gurkirab ketadi kino san'ati industriyasi shunaqa zo'r bo'ladi va aynan kino san'ati dedim birinchi o'rinda. Chunki kino baribir ham san'atligicha qolish kerak. Industriya o'zi yo'lga pul olib kelish kerak, lekin u hech qachon biz hech qachon uni san'at ekanligini unutmasligimiz kerak. Konsepsiya bilan keyin hali suhbatni so'ngida tanishtiraman, masalan agar e'tirozlar bo'lsa, bo'yicha hamma narsa kiritilgan. Hamma narsa bor, multfilmlar bo'yicha, filmlar bo'yicha hamma narsa olinadi. Chet ellar bilan hamkorlik qilinadi. Chet el eng yetakchi studiyalarga boriladi. U yerdan odamlar taklif qilinadi. Juda ko'p pul tikilyapti. Kino konsert tashkil qilinadi. Pavilyonlar bor. Xususiy studiyalar bilan aloqalar yo'lga qo'yiladi. Pavilyonlar bilan, uy-joylar bilan, ijaralar bilan hamma narsa nima kerak bo'lsa, ochiq muloqotga rahbariyat, o'zbek kino rahbariyati tayyorligini shunda konsepsiyada isbotlab qo'ygan. Kimga kerak bo'lsa, hammanglar Telegramingizga jo'nataman. O'tirib, bemalol o'qib, tanishib chiqinglar. O'zi kiritilmagan narsani o'zi qolmadi. Hamma narsa inobatga olingan, men o'qidim deb aytdim-ki, "O" dedim. Koshki shu narsa qog'ozda qolib ketmasa, zo'r bo'lardi. Endi bu yog'i shu yerda ishlaydigan, shu yerda vijdonan ishlaydigan odamlarga bog'liq va albatta sizlarga. Agar jurnalistlar jim turishsa, bu jamiyat hech narsa o'zgarmaydi. Agar loqayt bo'lib jim turmasak, hech narsa tergab turish kerak. Davlat qilinglar, mana bu qilingan, mana bu qabul qilingan, mana bu narsa farmon chiqqan prezident farmoni. Kelinglar, o'zimiz ham hayotimiz, bolalarimiz, mayli o'zimizga mayli baribir. Nahotki bolalarimiz ham taqdir bizga shu darajada befarq bo'lsa. Bilmadim. Ya'ni bitta narsa, to'g'ri, pul juda katta ajratilyapti.
Мен көріп хайран болып кеттім, нақатки фильмде ұшқа көп бола жатса. Битті нәрсені леген ұмытпаслы істердім. Бар бірге оша бемосықта ижодкор ішлейдіген болса, өзім күзетулерім айтып отырмақчымын. Агар дарақ мева бермаса, онға қанша су қоймай, хосилини оламайсыз. Агар ижодкор өзіде истидод болмаса, бұдан 2-3 жыл алдын жүзі кәтті шошуылығы сабап бұген фильмі назар тұтып етмен, мәлі намын айтып өтмек арқалы, жүзі көп пүл тікілген, леген фильм сәлдәсі шықты. Хамын әрсен пүл белгілемейді, бар бірген 99% мехнат болса, 99% маблақ болса, ұшы 1% етмесе, асар болмаса екен. Ұшы істедат керек, ұшы ижадқары қалбы керек, ұшы ижадқары дарды керек. Ана ұшанды, ұшын үші айтмақшыма ке киноге, киномлы шығылана деген адамды бес ұшы істедатларыны тапшыке қарғытыш керек еді барына. Істедатлар білен ішләш керек. Лекен бұ дегені, істедатлы барлығы пүл бермейлі дегенімаз. İstidatlı bollagi pul bermasangiz ham zo'r asar qilib yaratdi degan emas. İstidodlarni qo'llab-quvvatlash kerak. İstidodsizlikni o'zi yo'lini topib yurishdi. Juda yaxshi yo'lini topib yurishdi. Shu istidodligilarga ozgina o'rgatib qo'yish juda yaxshi ish bo'lardi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu o'zimni kuzatuvlarim yana Sarvar Karimovni juda ham hurmat qilaman. Keldilam, kelmadilam bilmayman. Sarvar, sizni filmingizni juda ham hurmat qilaman. O'sha birinchi ertaklaringizni o'sha mashhur yozuvchimiz Xudoyberdi To'xtaboyev ko'rganimda қойып қалудым. Мен айттым ки, бұл бала шу фильмде яшаған дедім. Шу кітап оқығанда тасаввур ошы пайда тасаввур қылған, мен фильм аламын деген. Хар битта кадрыз ойланған. Кейінгі кадр неме болады? Менге қызық болады де. Хар битта кадрда топырма бар, топырма бар. Мен айттым, "Вау, қаттан топты, қаттан топты." Қанақасы дедім. Ошы фильмді лау қалдырдыңыз, мен сізге таңдадым. Сіз жүдде ян істедатлы режиссерсіз. Сарва, просто. Леген. Қабыл болмайды. Шыңғыс Айтматов асары бойынша көргенімде осы жарқынлық, осы жоқшылық. Назарымда бүгінгі сіздің мазуыңыз емес. Тор режиссер сұхбатыда бар махаратыңызды көрсеттіңіз, тамамлап қалдыңыз. Лекин хайран болып қалдым. Осы үшін бір тілді мәселе бар. Кинода істейдіген, киноға алақадар болған адамдар, режиссер өзі şu дардағы айланған сценарийлерді, сурат сценарийлер бойынша суратқа алуға рұқсат беріңіздер. Қохлаған нәрсесі şu turlari bedor o'tgan shu ssenariyni shu dardni yurgan narsalarni berish kerak. Zo'rma zo'r aka qilmanglar. Ming bola iqtidorli bo'lsa baribir ham. Shu bola yashasin shu ssenariyda. Umid Hamdamov Issiqnon. So'nggi 5 yil ichida suratga olgan, har holda menga ta'sir qilgan eng yaxshi film bo'ldi. Malajet, shunaqa bu bola uxlamagan. Bu bola shu bilan yashayapti. Bu bola dardni ko'rsatgan. Shu film eslasam, haligacha o'zimga kelolmayman. Haqiqiy san'at asar. Chunki dard bor. Çünkü bu böyle kişi narsa yakın. Şunda yol tutuş gelin. Şu kızıl mı? Şunda. Uşan için bitti iki tıha tarihi filmler. Sar boş çıkıp oldu. Zor zor böyle evet. Koşurlu yaptı. Zor böyle. Cidden iktidarlı. Lekin ulan mağazosu mas. Ulan dağdımız. Kelin şuna zor böylelerden bitti. Bittasını uşa. Avtasar güzeşler de bunu olaydı.